Jonli efirdamiz, Surayfa. Voy. Ovomisiz bizani ko'pchilik eshityapti. Shu o'rinda bizlarga aynan sizni telefon raqamingizni qoldirgan yaqin insoningiz ham eshityapti. Rahmat. Tak что, intrigani oshirmoqchiman. Surayfa, siz bilan ozgina suhbat qilmoqchiman. Adashmasam, siz maktabgacha ta'lim muassasasida, ya'ni bog'chada faoliyat yurg'izasiz, to'g'rimi? Da, to'g'ri. Necha yil bo'ldi aynan bu yo'nalish? Ой, уже 35 yil, наверное, 36-yil пошел. Baxtiyor ayolman, baxtiyor onaman, baxtiyor babushkaman. Aha. Nechta farzandlaringiz bor? 2 qizim bor. Aha, nevaralardan? 2 nevaram bor. Voy mashallah, umri uzoq bo'lsin. Ertalabdan nechta родителlarim уже maktabga ketgan bolalar поздравляют. Это тоже какой-то yutuq deb o'ylayman. Albatta, bu baxt. Потому что это не каждому dano, что Конечно, вот yillar o'tganda sizni eslab, уже вот yil o'tib ketgan, уже oldingi bog'chalarda ishlaganim сотрудникlarimizni eslab tabriklayapti. Surayfamni armonlari bormi? Нет, ну hozirgi armonim, конечно, ota-onam meni bunaqa bo'lib yurganimni ko'rishmagan. Единственное. Ota-onangiz to'g'risida ham gapirib bering. Адамlar bizda он преподавал в ирригационном институте, был заведующий кафедрой. Ancha yil ishlaganlar, до последнего он работал. Chet elga borib o'tlarda ham zavkafedralik qilganlar Aljerlarda. Onamlar domохозяйка bo'lganlar, bizani hammamizni shu katta qilib uyda qolganlar. Ruhlari shod bo'lsin, amin, oxiratlari obod bo'lsin. Как вы думаете, kim bu bizni aynan mana shu tabriklaymiz sahifasida sizni raqamingizni qoldirdi? Ну-ка давайте, угадайте, кто может быть этот человек? Вы знаете, у меня вот вы вопрос задали, у меня вот единственный человек, это моя Овсын Гульнар апа. Овсын Гульнар апа. Почему она? Ну вот не знаю, она любит такие эти сюрпризы давать. O'zi tabrikladilarmi Gulnor apа? Она звонила, я не смогла взять, у меня дети занятия шло. Sizni oyijon, mama deb aytadigan insonlar ko'pmi? Yaqinlaringiz orasida? Bitta, это Зилола Ускановна, моя дочь. Aynan bizga Zilola opam telefon raqamlaringizni qoldirib, bilasizmi, meni hayotimda katta bir o'rin egallagan, meni shu to'siqlardan, hayotda cho'kib borayotgan paytimda qaddingni tik tut, boshingni ko'tar degan inson ham ustoz, ham onamday aziz, har doim ularga havas qilaman deb tabrik so'zlarini, sizga bo'lgan muhabbatlarini izhor qildilar. Чтобы она добилась всех целей, которые она себе поставила, я в нее верю. Rahmat. Tabriklaymiz. Ishingizga omad, doimo sog'lik, salomatlikda. Bizga hatto mana Telegram orqali foto suratlaringizni ham jo'natishyapti, ketmay ketdi. Bu takaya вообще просто светите как солнце deydi. Alisha mana shunaqa tabassum bilan butun qalblarni zabt etib yuring. Chunki bu hayotdan bizada nima ham qolardi? Yaxshilik qoladi. Faqatgina mana shu. Rahmat kattakon. Omon bo'ling.